Nodavlat ta'lim muassasalariga eng ko'p litsenziya Toshkent shahrida berildi. 2018 yilning birinchi yarim yilligida 427 ta nodavlat ta'lim muassasalariga litsenziya berildi. 2017 yilning xuddi shu davrida 195 ta litsenziya berilgan edi. Bu haqida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi xabar bermoqda. Agar joriy yilda berilgan litsenziyalar tarkibiga nazar tashlasak, 427 ta litsenziyaning 44% kadrlar malakasini oshirish va ularni qayta tayyorlash ta'lim muassasalari, 33% maktabgacha ta'lim muassasalari, 19% maktabdan tashqari ta'lim muassasalari va nihoyat 4% umumiy o'rta ta'lim muassasalarining hissasiga to'g'ri kelmoqda. Hududlar kesimida eng ko'p litsenziya Toshkent shahrida berilgan bo'lsa, keyingi o'rinlarda Qashqadaryo, Toshkent, Namangan, Samarqand viloyatlari joy egallagan. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 15-sentyabrdagi nodavlat ta'lim xizmatlarini ko'rsatish faoliyatini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 27 martdagi qarori asosida nodavlat ta'lim muassasalari faoliyatini litsenziyalash tartibi soddalashtirildi. Xususan litsenziya olish muddati 1 oydan 10 kunga qisqartirilgan. Shuningdek, litsenziya olish uchun talab etiladigan hujjatlar soni 9 tadan 5 taga kamaytirildi. Bugungi kunda litsenziya olish uchun quyidagi hujjatlarni topshirish kifoya. Litsenziya berish to'g'risidagi ariza, yong'in va sanitariya epidemiologiya nazorati organlarining mavjud binolar va xonalarning yong'in xavfsizligi talablariga va sanitariya gigiyena normalariga muvofiqligi to'g'risidagi xulosalari, pedagog kadrlar haqida ma'lumot, o'quv rejasi va dasturlar, litsenziya da'vogari tomonidan yig'im to'langanligi tasdiqlovchi hujjat nusxasi.